Yillar davomida vahima, qo'rquv, nevrozdan aziyat chekkan bemorlar ham psixoterapiya kursimni boshlagandan so'ng bir necha kundan keyin yengillik his qilishni boshlashyapti. Chunki man bemorlarga biror bir mo'jiza yoki aldovni emas, balki ilmiy klinik tasdiqqa ega bo'lgan psixoterapiya usuli yordamida qo'rqoq miyani vaziyatlarni real baholaydigan, ratsional fikrlay oladigan miyaga o'zgartirishni o'rgataman. Man 9 yillik tajribali preventiv vrach, psixiatr, psixoterapevt Gulhayo Komiliy. Agar siz ham ichingizdagi vahima, qo'rquv, nevrozni yanchib tashlashni xohlasangiz, sizga bir oylik mualliflik psixoterapiya onlayn dasturimni taklif qilaman. Sizni shunchaki quruq ma'ruzalar emas, balki real texnikalar kutyapti. Kurs narxi 2 million so'm. Hoziroq to'lov qilgan 10 ta ishtirokchiga esa 1 790 000 so'm. O'z joyingizni egallash uchun "kurs" so'zini yozib qoldiring.